Munisa Rizayeva hamkasbi Shahzoda haqida kutilmagan gaplarni aytib o'tdi. Taniqli xonanda Munisa Rizayeva so'nggi intervyulardan birida hamkasbi Shahzodaning kiyinish haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Shahzodani hamma farishta deydi. Shahzoda hatto shunaqa kiyinadi ham. Shahzodaga qarasangiz, farishtaday bo'lib turadi o'sha kiyimlarida. Hayotda hech qachon Shahzodani juda yorqin, qo'shtirnoq ichida baqiradigan kiyimda ko'rmaganman. Chunki xarakter unaqa emas. Image va stil bu odam to'g'risida 80% ni gapirib turadi-da. Munisada esa qo'shtirnoq ichida baqiradigan kiyimlar, deydi xonanda Munisa Rizayeva.